Disclaimer: video muallif tomonidan o'ylab topilgan. Videodagi ishlarni qilish qat'iy man etiladi. Ko'p uxlamaslik inson umri uchun zomin bo'lishi mumkin. Bu videoda 24 soat uxlamaymiz, xana bo'lmasam, kato. Hozirda soat o'rtoqlar примерно 2 ko'rishinglar deb 2. Xo'p. Challenge'imiz 2:20 da boshlandi. Endi esa yaxshi bo'lsa bo'ldi. Nima deysizlar, biza 24 soat uxlamasni bilamizmi? Tirik qolamizmi? Men o'ylashim bo'yicha tirik qolamiz, lekin uxlash bo'yicha javob bermayman. Let's go. O'rtoqlar, challenge'imiz boshlanganiga примерно 20-25 minutlar bo'lyapti. Hozircha fargina ko'zlarim og'riyapti, tak uxlashim kelyapti. Lekin chidaymiz va ertalab bitta manzarani ko'ramiz. Sizlarga polностью ko'rsatishga harakat qilaman albatta. Tushda shunaqa gaplar, hozir sizlarga zeriktirmaslik uchun men o'zim vaqt o'tkazaman. Bu videoga tushmay qolishi mumkin, lekin bilinglar, men uxlamadim. Shunaqa gaplar. Let's go. Xo'p o'rtoqlar, hozir soat 3:30 bo'ldi. Qorong'udagi 3:30. Haligacha uxlamadim. Uyqunchalik yo'q. Hozir yana bir 4:30 gacha o'tirsak, 4:30 dan keyin asosda svetliroq bo'laveradi ko'cha va biz ko'chaga chiqib content olamiz. Tushuninglar, qanaqangi content bo'lishini sizlar bilmaysizlar, lekin jinna content olishimiz aniq. O'shaning uchun like bosib qo'yinglar. Xo'p, yana salgina bir 1,5 soatcha sizlarga bu o'rtoqlar. Soat 5:10 bo'ldi. Hozir ko'cha asosida yorug'lashni boshladi, hozir atmosferani o'zingizlar ko'rasizlar. Xo'p o'rtoqlar, mana soat 5, hozir ko'chani ko'ryapsizlar, o'sha asosida yorug' bo'lyapti. O'shaning uchun ko'chaga chiqib hozir content olamiz. Let's go. Xo'p o'rtoqlar, soat 5:20 lar. Biz hozir ko'chaga chiqdik, ko'rganlaringizdek. Ko'chadagi atmosferani ko'rib turibsizlar. Orqada quyosh chiqyapti asosda. Endi bir 1-2 soat ko'chada yuramiz. Sizlarga chiroyli atmosferalarni ko'rsataman. Videodan chiqib ketmanglar, qizig'i endi boshlanyapti. Mana esa hali uyqum unchalik yo'q. Let's go. Biz sayohatimizni davom ettiryapmiz. Men sayohatimiz aylanishimizni chiroyli manzaralarni sizlarga ko'rsataman, qaranglar. Xo'p, mana bu yerdan asosda quyosh chiqyapti, prям normalniy, chiroyli manzaracha bo'lyapti. Shunaqa gaplar. Bizdan uzoqlashmang. Xo'p o'rtoqlar, keyingi krutoy lokatsiya bu mana bu yer. Xuddi mana shu yerdan, o'tdan quyosh chiqyapti, prям manzara bomba. Hozir ko'ringlar, prям sizlarga normalniroq kadr qilishga harakat qilaman. O'rtoqlar, keyin mana yana bitta krutoy lokatsiya. Bu yerdan mana domning orqasidan quyosh chiqyapti, ko'rishingiz mumkin. Let's go. Xo'p, bizning sayohatlarimiz davom etadi. Biz nereal krutoyga keldik. Mana buni quyosh chiqishi desa bo'ladi, lekin o'rtoqlar, quyosh chiqish mana bu yer gazon просто yo'bonniy gorilla qilish o'rtoqlar. Qaranglar, bitta fokus tutishga harakat qilaman salgina. Mana o'rtoqlar, bu просто zakatda. Mana bu esa ertalab ko'ryapsizlar ham o'rtoqlar. Hozir nereal krutoy qilamiz, faqat telefon qilib ketsa, 5 telefonman. Xo'p, sizlar uchun nereal krutoy kadr. Ko'rdinglar deb o'ylayman. Agar ko'rmagan bo'lsanglar, videoni o'tkazib qaytadan ko'ringlar. Shu yergacha ko'rib, shunaqangi ekstrem joylarga kelib, haligacha like bosmagan bo'lsangiz, uchun normalniy joy yo'q, like bosib qo'ying, o'sha bo'lmaydi. Aytgancha, kadr o'rtadagi hamma narsa Telegram kanalimda. Telegram kanalim ссылкасы описанияda. Bizning sarguzashtlarimiz davom etadi. Men hozir bitta o'tirishga joy qidiryapman, normal. Lekin bitta joy topdim, u yerga просто kirish kerak. Men hozir mana shu yerda o'tiribman. Normal kadrchadir. Chun bet stadion berdi, короче, skameyka. Shunaqa gaplar. Короче, o'rtadan aytga kirmoqchi edim, lekin riskovat qilishim kelmadi, uchun kirmadim. Shunaqa gaplar. Hozir yana sayohatni davom ettiryapman. Bir 20-25 minut bo'ldi ko'chaga chiqqanimga adashmasam. Yana bilmayman. Xo'p o'rtoqlar, soat 15 ta kam bo'ldi. Biz bir 5 o'nlarga chiqdik. Soatimiz уже o'qildi bo'lib qopti. Ya'ni bu degani bir 50 minutlardan beri biz ko'chada. Hozir bitta lokatsiya qidiryapman. Shuni sargina aylanib yo'kida uyga boraman, yo'q lokatsiya topsam,
Nu nimadir qilamiz. Nu sizlarga cho'zmaymiz, let's go. Qo'portolar. Shu bilan bizani asosda poyezdkamizni sayohatimizni tugadi desak ham bo'ladi. O'zi mana qornim och qoldi уже asosda tong o'tyapti. Bo'lgan hamma narsani ko'rdik. O'sha uchun uyga kirib, ovqatlanib, bu yo'g'ini video davomida ko'raverasizlar, spoiler bermay. Shu yergacha ko'rib, like bosmagan bo'lsangiz, like bosib qo'ying. Shunaqa gaplar. Let's go uyga bo'lmasa. Xo'p o'rtoqlar, men uyimga ham qaytib keldim. O'sha ochman, nimadir yemasam ham bo'lmaydi. Chunki qorong'udan beri hech nima yemaman. O'shaning uchun hozir nimadir yeb olamiz. O'rtoqlar, hozir mana shu kolbasalarni yeb olib, cho'zmayman, sirasi yeb olaman, keyin nima qilish planlarim haqida sizlarga ma'lum beraman. So'zchilarga qaraylik. Let's go. Xo'p o'rtoqlar, men kolbasani ham yeb oldim hozirda. Hozirgi planlarim shu, soat bir 6:30, 7:30 bo'ldi-da o'rtoqlar, sizlarga aytmadim men. 7:30 bo'ldi, soat haligacha uxlamadim, ko'zlarim ham og'riyapti. Nima qilishni bilmayman. No telefon ko'ribman, короче, vaqtni o'tkazishim kerak. Hali endi 7:30, yo'q-mo'yo. No nima deb o'ylaysizlar? Men buni qilmayman. Agar yotmasam, no krutoy video bo'lishi aniq. Shunaqa gaplar, meni uxlamasligimni xohlasanglar kommentariyaga "Java uxlamang" deb yozing va men mo'j uxlamayman. Keyinroq ko'rishamiz. Shu bilan salgina YouTube ko'rib o'tirdim va soat 8:30 bo'ldi. Bu yerlar videoga tushmay qolibdi. Buning uchun uzr so'rayman. Va bugun 20-iyun kuni Amirning tug'ilgan kuni. Kommentariyada Amirni tabriklab qo'yamiz va Amir meni tug'ilgan kuniga chaqirdi. Shu bilan biz basseynga bordik va bassenda 2 soat cho'mildik. Basseyndan chiqqan paytimiz soat 3 edi va narsa yeyishga ketdik. Mana bu videoda ham ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi. Undan keyin esa o'rtoqlar, men uyga keldim. Ko'rpachaga yotganimni bilaman. Shu bilan uxlab qolibman, короче. Soat 7:00larda uyg'ondim. Bir 4-5larda kelgan bo'lsam, 7:00larda uyg'ondim o'rtoqlar. Lekin challenge'imizga o'xshamadi, lekin qaranglar. Men o'tgan kuni soat 3da turgan edimda. Soat 3ga. Men bemalol 3gacha yurdim. Bu degani 24 soat uxlamadim desa ham bo'ladi, lekin bunday qaraganda biz challenge-ni 2da boshladik. Challenge-ni qilib bildikmi, yo'qmi bilmayman. Buni o'zlaringiz kommentariyada yozib qoldiringlar. Men shunga qarab ish qilaman. Shu videoda 25 ta like yig'inglar va yana 24 soatlik video chiqadi. Sizlar bilan Java bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, sog' bo'ling.